biz namanganliklar ham ushbu qutlug' sanani muhtaram prezidentimiz ilgari surgan milliy qadriyatlarimizga hamohang yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz degan insonparvarlik g'oyasi atrofida jipsizlashgan holda kutib olmoqdamiz. Mustaqilligimizning o'tgan tarixan qisqa davrida Namangan ahlining hamjihatlik bilan amalga oshirayotgan bunyodkorlik ishlari tufayli vodiy gavhari saralgan viloyatimiz ham tobora ko'rkam va zamonaviy qiyofa kasb etmoqda. Ayniqsa keyingi 6 yilda islohotlarning yangi bosqichiga ko'tarilgan barcha soha va yo'nalishlarda erishilgan natijalarda yanada yaqqolroq namoyon bo'lmoq desak to'g'ri bo'ladi. Qadrli hamyurtlar, har yili mustaqillik bayrami arafasida amalga oshirayotgan ishlarni sarhisob qilish, kelgusi rejalar haqida xalqimizni xabardor etish izgu an'anaga aylangan. Ana shunday burchga daxldorlik hissi bilan yashash, doimo vatanni sevish, ulug'lash barchamizga nasib etaversin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Janamın baba saltın olandı Babasın bu yüksek tagan el Abışın bunu tümdep çürüktü Kadarın tuyu park tagam el Eşlerinden geçmeciler eng ilg'orlari, eng aziz insonlari kelgan. Xush kelibsizlar, aylalaylar. Xush kelibsizlar. Hay, hokim yordamchisi. Bayramga tayyorgarliklar joyidami? Hay, voy rais maslahatchisi. San'atkorlarga aytib qo'y. Ovozlarini 7 mahallaga eshittirsin. Aylalaylar. Mahallada du gap bo'lsin deymanda. Yeah.
Come on.
yoshlar, shahrimiz mehmonlari, mustaqillik bayramingiz muborak bo'lsin.